Assalomu alaykum Musafta qadrli obunachilari. Inshaalloh 14 dekabr avtomobil bu Namangan shahridagi avtomobil bozoriga chiqqanmiz. Sizlar bilan bugungi narx-navoni tanishtirib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xo'p. Hop. Hop. Nexia 2. Aka, mana sizlardanmi? Ha. Assalomu alaykum. Akacım, yaxshimisiz, tinchmisiz? U necha bilasizlar aka? Holat qanaqa? 2015 1.6 konditsioner 190 ming yurgan. Bitta eshigida kraskasi bor ozgina. Qaysi eshigida? Mana shopir tomon orqa eshigida. Ha. Qolgan joyi toza. Propan gaz top toza. Propan qo'yib qo'yilgan. Ha, generalni ham bo'ladi, оформить ham bo'ladi. Ha, Bolalar dokument yaxshi muammosi yo'q. holatda. Hop. Narx navosi necha bilasizlar aka buni? Qo'lga tegadigan yaqinroq qilib aytaylik aka, mayli, bozor. 5400 ga beramiz. 5400 dollar. 5400 ga generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi. Buchi aka? Buni yili 2022. 2022 Tracker. 2022. Hop. Redline'mi? 70 ming yurgan. Yo'q, redline qilingan ekan. Ha. Kraskasi toza, propan gazi bor, Malibu bari bor. Ha. Обножка, ava qarab qo'yilgan. Bir pul 16 800 ga beramiz. 16 800. 16 800. 16 800. Holat chiroyli ekan. Premier Redline qilingan ekanda buni. Ha, Kraskasi toza. top toza. Mana Cobalt aka. Bu 2017 130 ming yurgan, bir 10% kraskasi bor. 10% kraskasi. Bitta Bor. крыло bilan mana shu kapot ozgina bir qirish bor. Ha. 130 ming 3 pozitsiya. Gazi qanaqa? Gaz metan buni. Ha, metan qo'yib qo'yilgan, ha. Buni pulini 8300 ga beramiz. 8300 dollar. O, yaxshi qulay variant ekanda. 3 pozitsiya 2017. Qolgan joyi toza, Bitta ishi yo'q. крыло da bor. Mana kapot uchida bir qirish kraskasi. Ходовой motor qismida ishi yo'q. Zo'r. Generalni ham bo'ladi, оформить ham bo'ladi. Mercedes sizlardanmi? Yo'q, bizdan emas. Yana qaysi mashina bor akam sizlarda? Gentra bor, mana Cobalt bor mana. Buchi? 2018 80 ming yurgan. Mana Cobalt. Ha. Yangi ekanlarda. 2018 80 ming yurgan, birinchi pozitsiya. Necha pul deysiz? Buni pulini bo'ladigan 8 mingga beramiz. 8000 dollar. Ha. Toza. Yo'q, ikkita крыло si kraskasi bor. Ha, ikkita крыло kraskasi. Gazi bor. Аккуратно qarab qo'yilgan ekanda. Balonlari yangi holatda. Gentra bor 2022 80 ming yurgan. Uchinchi Ana Gentra? pozitsiya. Ha. Tonirovka ruxsatnomalari ham. Yil nechi? 2022 80 ming yurgan. Shu oldi kapotda ozgina kraskasi bor. Oldi kapotda. Tevasida, ha. Ha. Balonlari yangi, tonirovka ruxsati bor. Полный шумка bo'lgan. Полный шумка. Ha, pult, gaz, toza balon. Umuman расход yo'q, aybi nuqsoni yo'q. Ha. Faqat minish kerak. Tonirovka ruxsatnomalarigacha bor ekan. Necha pul deysiz akam buni? Buni pulini 11 800 ga beramiz. 11 800. 11 800. Ag'da Cobaltchi. Bu 24, 27 ming yurgan. 2024 27 27 ming yurgan. Kraskasi toza, tonirovka ruxsati bor. Gazlarchi? Gazi yo'q, benzin Benzin. holatda, kraskasi toza. Narxi necha pul ekan? Buni narxini buni ham 11 800 ga beramiz. 11 800 ga? Ha. Yana qaysi mashinalar bor aka? 27 ming yurgan Cobalt. Nexia 3 bor-da. Nexia 3 manlami? Bular necha pul ekan? Bu avtomat, buni 7200 ga beramiz. 2017 avtomat коробка. Ozgina kraskasi bor, yetib yetti, bir 20 foizcha. 20% kraskasi. Cobalt diska baloni bor, metani bor. Dokumenti ham zo'r. Generalni ham оформить ham bo'lar edi. Ha. Ikkitasi mexanika Nexia 3lar. Ular ikkitasimi? Hmm. Bunisi necha pul manisi? 2020 88 ming yurgan. Buni ham kraskasi bor bir 20 foizcha. Aha. Buni pulini hozir hozir esdan chiqib qoldi. Buni pulini yaqinroq qilib ayting aka. Esdan qimmatini bunga qo'yib qo'yaman narxini. Buni pulini 7800 ga beramiz. 7800? Ha, 20 88 ming yurgan Cobalt diska balon, yangi baloni bor, gazi bor. Dokumenti ham zo'r, generalni ham bo'ladi, оформить ham bo'ladi. Nergi bor 2017 124 ming yurgan. 2017 dan 124 yurgan nergisi. Ha. Bundan ham o'tib berasiz aloqa chiqishsa narx navosida, Ha, xudo o'zimiz xohlasa. beramiz. Nergisi necha pul dedingiz? Uni shu orqa bagajda kraskasi bor, nergisini. Ha. To'rtta baloni yangi 2017 Ravon 124 ming yurgan. Aha. Dokumenti ham zo'r. Xohlagan dokument bo'ladi. Generalniy desa, generalniy оформить, оформить. Pulini 7,5 mingdan ozgina murosasiga o'tib beramiz. 7 dan o'tib berasiz. 7200 ga beramiz. Bo'ladi bugun. 7200. Ha, 2017 124 ming yurgan. Arzonroq mashina minaman deganlarga. Holat ajoyib ekan. Hozircha shu bizda. Buni telefon nomeringiz necha aka? Sizga aloqa chiqishadi, xudo xohlasa. 97lik 97lik 020 020 0023. 0023. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi aka. Musa avtodan o'tib berasiz bundan sunnatiga. Salomat bo'ling aka. Mana o'sha kimdan aka? Mana sizlardanmi aka mana? Buchi. Salom alaykum. Ukachingiz, sog'ligingiz yaxshi? Bu ma'lumotlar qanaqa ekan? 23 24 ga 25, 3 PS, 4 pokoleniya propan gazi bor. Ha? Hop, 12 ming o'tib beramiz mexanika. Yo, qo'lga tegadigan ish bo'ladi. Qo'lga tegan 11,5 bo'lsa kerak oxiri. 11,5ga berasizlar. Telefon nomerini-chi? 95lik Hop, 977 0800. 0800 aloqa chiqadi xudo xohlasa. Kraskalar Bizni kuzatib top-toza. boring. Kraskasi toza. Bo'ldi. Sizdanmi olgan mashina? Mana mashina. Assalomu alaykum. Akachim, siz Nega ikkita mikrofon? Bittasi sizniki, bittasi bizga-da. Mana ayting, vaqt keling. Ma'lumotlarni ayting aka. Nasıl aytish kerak? Ma'lumotini. 21 87 ming yurgan. Kraskasi. Kraska kapot ikkita krылоda bor. Ikkita kiriladi. Qolgan joyi toza xudo xohlasa. Toza. Gazichi? Gaz bor. Metan, propan? Metan. Metan. Nechi pul deysiz aka? 11 ming. 11 ming. O'tib bergan joyi bormi? Bo'ladigan 11 ming. Bo'ladigan Bank ham 11 qilib beramiz. Dokumenti zo'r, xudo xohlasa qilib beriladi. Generalni. Bo'laveradi o'zimiz nomimizda. Bo'ldi aka. Telefon nomeringiz necha aka? 90 553 93 93. 93 90. Bo'ldi aka. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Qo'l solarlar. Bu ham sizdanmi? 22 52 ming yurgan. 22 52 ming yurgan. Kraskasi toza, gazi bor. Aha. O'tlari bor, tayyorda. Gaz qanaqa? Metan, propan? Metan. Metan holati. Kraskasi toza dedingiz, a? Top-toza. Balonlar ham yaxshi ekan. Balonlar lingilon. Narxini nechi pul deysiz aka buni? Narxi 12800 ozmoz o'tib beramiz. Qo'lga tegadi aka. Musa avtodan keldi Tegadiganini deyishadi. yarimga beramiz. 12,5. Telefon nomeringiz? 93 916 0025. 0025. Tracker. Yana bormi? Tracker ham bormi? Yo'q. Tracker. 23 Aha. 26 ming yurgan. Holatlar ideal. Premier Plus. Premier Orqa Plus. sidini, oldi sidini siydiq undan, ha. Ha. Ko'p Premierda Abuzlar bor. Ha, chiqmagan-ku. Bunda o'sha yil oxirida olingani chiqqan. Kraskasi toza. Kraskasi top toza. Podnoshkalarni qo'yib qo'yilgan. Badnoshka Salon qo'yilgan. holatlari zo'r. Balonlar yara. Minishga, haydashga tayyor. Buni narxini nechi pul deysiz? Buni narxi Qo'lga tegadi, 17 ming- aytaylik aka. Oxiri 16700 ga beramiz. 16700. 700 taqalgani. Ha. Dokument qilib beramiz. Dokument bo'ladi, Ishonch. generalni ham. Yo'q, gen ham beraveradi, endi farqi yo'q, qilib berilaveradi. Muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Joyga sog' bo'lsin. Nomerimiz 93 916 0025 bu ham. Bu ham ikkitasi bitta nima o'tayveradi. Yana mashina bormi? Ana. Bola bor. U qanaqa ekan aka ma'lumoti? 21 70 ming yurgan. 70 ming yurgan. Ha, toza. U salon xonalari ham juda akkuratniy aka. Salon holatlar akkuratniy, yumshoq archa balon, benzinda haydalgan, Gazi yo'q. gazi yo'q. 21 70 ming yurgan, narxi 10200 o'tib beramiz. 10200 ga o'tib beriladi. Ha, Xudo o'tib xohlasa. beramiz. Bo'ldi aka. Telefon nomeri o'sha. O'sha Yo'q, nomer aytamiz. o'zingizdagi. Yo'q, farq qo'yib yuboramiz, yozib yuboramiz. Xudo Ha, xohlasa. bo'ldi. Aloqa chiqishadi aka, xudo Chiqadi, xohlasa. bo'ldi. Kelishtirib qilib beramiz. Aloqa chiqsa, sunnat o'tib berasiz. Dokumentlarda, ha, muammolar yo'q. Alloh xayrli qilsin, salomat bo'ling aka. Telefon nomeri aytildi? Telefon nomeri aytib bitta hammasiga. Hammasiga bitta. Aka, salomat bo'linglar, bozoringiz bersin aka. Sizlardan ekanmi aka? Ha, ha, bizda aka. Buni ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2021-yil, Aha. Premier, Aha. hop 85 ming probeg yurgan. Oldi kapot, krilo, mordasida bironta plyonkasi bor, tonirovka ruxsat. Aha. To'rtta yumshoq bo'ladi bu. Hop. O'sha juda chiroyli holatda. Minishga tayyor Xohlasa ekan. nuqsoni yo'q. 1200 TL Serenesi ham bor. Voh. Bonusiga. Bonusiga. Ha, bonusiga. Ha. Bolalar o'shtasida. Ha, haligi. Yaxshi nomer yo'q. Keyin akalarimiz ko'rishmaydi. Holatda. Ha. Narxini nechi pul deysiz akam qo'lga tegadi uni. Yaqin qilib aytaylik aka. Musa avtodan keldim deyishadi. 25 ming berishsin, maza qilib minishadi. 25 ming. Sunnat o'tib bergan joyi bormi? Endi mayli, murosa uchun sunnatga o'tib beramiz. Beramiz. Yana qaysi mashina bor akam sizda? Trekker bor. Mana trekkermi? Bor, ha. Siznikimi? Ha, bizniki. Hop, buni 2023, Aha. 52 ming yurgan, краска si toza, подножка, чехол, коврик i bor. Краска si toza mashina. Hop. Puli Yaqin qilib aytaylik. Hop, bizdagi anaqalarimiz, xudo xohlasa, подписчик larimiz 16 ming topishadigan 200 bo'ladi. berishsin aka, 16 ming 200. Mashina zo'r, bitta to'rtta yumshoq balon qo'yilsa minishga tayyor. Подножка lar qo'yilgan, saloni ham Подножка, salon, аккуратный ekan salonda. Ko'rish, chiqargan, chizilgan joylari xudo xohlasa yo'q. Qaysi mashina bor endi? Chery bor aka. Qaysi Chery? To'g'ri. Chery. Bu Chery ma'lumotlar qanaqa ekan aka? Cheryni ma'lumotiga keladigan bo'lsa, Qulf ekan. 2000 Muhammad ochib qo'ysa bo'ladi, mashina ochiqmi? Cheryni ma'lumotiga keladigan bo'lsa, Chery 2023-yil 109 ming пробег bo'lgan. Hop, salon qismlariga keladigan bo'lsa, salonlari ham juda bir аккуратный holatda. Mana обшивка, торпеда. Chizilgan joylar yo'q, Ha, salon. Сиденье, матовый Кожа lari holatda ham. turibdi. Buni to'rtta yumshoq balon, тонировка ruxsati bor. Краска si toza mashina. Hop, bu mashinani 18 200 dollarga oxiri beramiz. Sunnatiga ozmoz o'tib beramiz mana. 18 200. Ha, Musa Avtodan Keldim deyishsa, sunnatga o'tib beramiz. berasiz. Ha, shunday. O'zi asli yaqin yopishtirib aytdingiz, Ha, yana o'tib ha, berasiz. sunnatiga o'tib beramiz. Qoyil aka. Alloh rozi bo'lsin. Ishingdagi omad aka. Joningiz sog'. Telefon nomeri ayting aka. 93 93 001 55 51. 55 51. 90 551 55 52. Ikkinchisi. Ikkitasi ham bor. Ha, Aloqa ikkita. chiqaverasiz. U bo'lmasa bu, xudo Ha, xohlasa. shunday. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling akam. Ho'p, akam, yaxshilik ko'rishadi. Ha. Oho, treklar. BYD. Assalomu alaykum. Aka, azamingiz yaxshi, joningiz sog', charchamang, ishlab turibsiz. Xudoga shukr, rahmat aka. BYD sizdanmi? Chempion. Chempion. Ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2024-yil 53 ming пробег da. Top toza, ayb nuqsonlari yo'q. Gibrid varianti. Ha, bu gibrid varianti. Ko'pchilik xohlaydigan variant ekanda. Eng full i 150 taligi. Ana benzin, tok qo'ysa qancha yuradi bu? 1200 oshiqroq yo'l beradi. Vo. Vohalarga aylangan chiqqani ham o'ta zo'r ekanda, bitta quyib olib. Buni narxini nechi bildingiz aka? Buni narxini 27,5 ming deb turib bozorda siz kanalingizdan xudo xohlasa chiroyli narxda O'tib berasiz. kelishtiraman. Yana qaysi bor aka? Trekkerlarimiz bor 24 Premier Plus oq va qorasi. Buni nechi bildingiz mana? Qorasini. Hali qora minadigan boshqa klientlarimiz borda. 24 24 ming yurgan, propan gazlargacha bor, tayyor. Salonlari ham o'ta аккуратный ekan, chizilgan ham yo'q. Barakasi o'tib beramiz xudo xohlasa. Narxi 19 ming. 19. O'tib bergan joyi bor, xudo xohlasa. Aloqa chiqsa o'tib berasiz. Ana o'qichi aka. 24 2000 kilometr yurgan. U yurmagan desa ham bo'laveradi asli. Облицовка, подножка lar qo'yib qo'yilgan. Ha. Bu Tracker Tracker Premier. Premier ekan, Premier Plus ekan. Premier Ha. Plus. Buni nechi pulsiz? Yaqinroq ayting. 19,5 o'tib beramiz. 19 500 o'tib berasiz. Ha, barakasi beramiz. Ha. Mashinangiz bormi aka? Gentralarimiz bor, Cobalt bor. Gentralar. O. Katta bolalarni серьезный mashinasidan-ku. O, Merc rollar qo'yilgan. Tayyor, hamma narsasi qilib qo'yilgan, gazi yo'q, xolos, boshqa hamma navorati bor. Benzinda yuradilarmi? Benzinda yuradi. Endi buni mingan benzinda yuradi odam o'zi. Katta bolalar benzinda yuradi. Тонировка, toza balon, orqa oldi faralari, hamma narsasi. Tayyor. Американка ekan, orqa oldi fara, orqa olib turadi. Buni nechi pulli aka? 15 ming, barakasiga ozmoz o'tib beramiz xudo xohlasa. 15 ming. Краска si toza. Qancha yurgandingiz? 26 ming. 26. 23. Mana shuchi? Bu 2020 76 ming yurgan. 2020 76 ming yurgan. Salapalarni qo'yib qo'yilibdi. Hı? Rollari. Sidelar, side, abegriflar bor. Краска si akam buni. Краска si mana shu yerda kirlanib juda. Пятно. Bu yerda пятно bor. Boshqa joy toza. Benzin, gaz. Benzin bu ham. Bu ham benzin. Benzin. Buni narxi nechi pul aka? Buni 11 200 ozmoz o'tib beramiz barakasiga. 11 200 ga o'tib berasiz. Bu hammi? Ha, bunisi 23 83 ming yurgan. 23, 83 ming yurgan. Buni gazlari ham bor, propan, tayyor, balon, pult, hamma narsasi bor. Salonlari ham akkuratniy ekan. Обшивка lar chizilgan joylari yo'q. Kraskasini toza edingiz a? Top-toza, xudo xohlasa. Buni nechi pul deysiz aka? Buni 13 mingdan ozmoz tushib beramiz. 13 mingga o'tib berasiz. Gazlar hamma narsasi tayyor. Cobalt. Cobalt 24. Hop. O'tkazib chiqqan ekanlarda. Qancha yurgandingiz? 38 ming. 38 ming. Avtomat. Style PSS to'g'ri avtomat. Style 4. Chexol ko'rgilar qilib qo'yilgan, to'rtta yangi balon toqib qo'yilgan. Buni yoqilg'isichi? Benzinda. Benzinda. Narxi nechi pul deysiz aka? Narxini 12 mingdan tushib beramiz, xudo xohlasa. 12 mingdan tushib beramiz. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeri nechi aka? 94 302 01 01. 94 302 01 01. Xudo xohlasa aloqa chiqadi aka, bozorga ham bersin. 50-60% puli borligi xudo xohlasa. Hammasini qilib berasizlar. Hammasini chiqarib beramiz. 50-60% puli bor insonga, puli 50% pulinglar bo'lsa, mashinani olib chiqib ketaverasizlar. Endi uni narxini kelishasizlar boshqa taraf. Aka, Alloh bozorga bersin. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, aka. Ha, yetib keldi. Aka? Tanishtirib olasiz? Ha? Tanishtirib olasiz? Tanishtiraman, hali ma'lumotini o'zim bilmadim. Kechqurun kelgan bular Toshkentda. Ertalab yuk chiqdi bular. Ma'lumot. Hali 29 ming yurgan. Buni 17200 ga beriladi. 21 Redline, kraskasi toza, yumshoq balonlari bor. Xitoy Redline bu. Eng full. Xitoy zborkasimi? Xitoy zborkasi. Kam rasxod bo'ladi-da bu. 7ta 8 tagacha o'zi qish kunda rasxod qiladi. Mana shu yondagisi. Bunisi 2024, bu ham 20 ming yurgan. Mana 2024 20 ming yurgan. 20 ming yurgan. Buni propani bor. Premier Plus bu. Premier Plus propani bor. Buni 18700 ga berib, 600 ga qilib beramiz. 18600 ga qilib beramiz. Bu 2024 18 ming yurgan. Bunda qilingan ishlari oblisovka, yumshoq archa balon, parov uстановка qilib qo'yilgan. Bu O'zbekiston Redline bu. O'zbekiston Redline. RC, RFC diskalar, bakovoylar, polni Redline bu. Buni 18700 ga qilib beramiz. 18700 ga qilib beriladi. Xo'p, yangi mashinamiz keldi. Changan Ion 07 eng fulli. Mana? Ha, eshiklari plyusos, sidinalar massaj qiladi, xolodilniklargacha bor. 2024 24 ming yurgan. Mashina o'ta kuchli, gibrid, 1100 km yuradi. 1100 yuradi gibrid. Ha, gibrid 200 tokda 900 km benzinda. Buning narxi 27 ming ozmoz kelishtirib beramiz. Narxi 27 ming. Holatlari ham. Oho. Bez ramishni tablolar ham. 5 xil massaji bor. Ayski massaj, relax. Ana tabloni o'tiringda, ko'ringda tablo. Holatlari juda ham. Orqasi ham такой серьезный ekan orqasi. Ortiqcha narsalari yo'q. Mana sizlardanmi aka? Bu 2024 BYD Champion 605 TL eng fulli. 20 ming kilometr yurgan. 27 ming kelishtirib beramiz. 27 ming? Kelishadigan joylari bor, ha. Xudo xohlasa, любой dokument bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q, dokument. Muammosi yo'q, o'zimiz oldimizda. Xudo xohlasa bo'ldi. Yana qaysilar bor aka? Xo'p. Assalomu alaykum. Aka tizimiz, madaniyat tinchmisiz? Rahmat. 21 Xitoy zborka. 74 ming kilometr yurgan. Kraskalar toza, bu ham navorot qilib qo'yilgan. Yumshoq balon, Ers oblisovka, anaqa garmdorlargacha bor, parollar bor. Xo'p, buni 16200 ozmoz kelishtirib beramiz. 16200 ga o'tib beriladi. Ozmoz kelishtirib beriladi. Mana shu kimdan mana? Gentramiz bor. Bu ham kechqurun keldi. Men ma'lumotini aniq bilmayman. Buni ham Toshkentdan olib keldim. Mana Gentramiz bor 2023 28 ming yurgan. Xo'p, yumshoq balon, pult, temir gazlari bor. Kraskasi top-toza, 14200 kelishtirib beramiz. Kraskasi toza. Toza, nuqsoni yo'q. Yana qaysi mashina bor? Mana Malibu'miz bor, buni ham hali ma'lumotini ololmadim. Bu ham kechagina. Ha. Bu Kecha mashina olib kelib 2012 yil, ha, 1 yevro avtomat 33 ming probeg. 33 ming Probeg, ha. Probeg ham. Yangi Bunaqasini probeg. topish. Ha, bunaqasini 2012 yil. Buni mexanikani avtomat qilingan. Mexanika avtomat qilingan. Ha. Bu u yerda saqlovda turgan mashina ekan, antikvar. Ha. Buni narxida xabaringiz yo'q? Narxini 14 ming плюс минус da o'tib beramiz, kelishtirib beramiz. 14 ming. Telefon nomeri nechi aka? 90 279 70 70. 70 70. Bo'ldi. Aloqa chiqsa xudo xohlasa, o'tib bergan joyini o'tib berasiz xudo xohlasa sunnatiga aka. O'tib beramiz. Alloh barakat bersin, bozorni bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Okajonmisan, madaniyat tinchmisiz? Assalomu alaykum. Okajonmiz, yaxshimi, tinchmisiz aka? Madaniyat yaxshi? Mashina bor ekanmi aka? Ha, bor. YouTube'ga qo'yamiz kendimni. Qaysi bilan qo'yamiz? Hammasini qo'yamiz. Qaysi bor? Gentra, Tracker, ana Tracker. Ma'lumotlarni aytib berasan. O Gentrani uni haligi qo'yganmiz. Ha, nol. Ha. Mana Tracker qanaqa mana? Mana oq 2024, 22 ming yurgan. Подножка si bor, облицовка lari bor. Mashina toza kraskasi. Kraskasi toza. Ha, 18 ming kam bor. 18 ming. Yo'q, qo'lga tegadan qo'yadi. 18 ga beramiz. 18 ga qilib berasiz. 18 yarim bitganda 18 ga beramiz. Ha. Mana yondagisi aka? Bu 21 42 ming yurgan. 2021 42 ming yurgan. Ha. Buni kraskalari toza. Redline. O'zimizga Xitoymisi? Ha, Xitoy, Xitoy. Xitoysi bor ekan? Ha, Xitoy. Buni 16 ga beramiz oxiri. 16 ming. Assalomu alaykum. Okasimiz, mana tinchmiz, noshiramiz. 16 mingga beramiz. 16 Alo 21 100 ming yurgan endi. To'rtta Yondak balon, oq. ha. Подножка, oldi облицовка. Облицовка. Kraskasi Toza. 15 yarimga beramiz. 15500. Mana sizdan? Yo'q, bizdan. Yana qaysi bor? Bo'ladi. Malibuchi. Malibu bizdan emas. Adam. Adagi Li 9 mi? Ha, Li 9. Rangi ne bishni ekan bu? Hop. Telefon nomeringizni ayting aka. 93 670 20 00. 93 670 20 00. Aloqa chiqishi xudo xolasi. Aloqa chiqsa o'tib bergan joyda o'tib berasiz sunnatiga. Musa Afsondan keldi deyishadi. Rahmat aka. Assalomu alaykum Xormani aka. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'libsiz, tinchmisiz? Rahmat aka. Yo'q, bemalol. Bu sizdanmi aka? Sizdan. Asha bir ma'lumotni aytsangiz narxini olsin. YouTube'ga qo'yib yuboradi. Uji bo'lyapti. Ma'lumotlarni bilmasdim. Yili 23, Li 8 Ultra, shu Li 8 oxirgi pozitsiyasidan. Kraskasi toza. Hop. Buni zapas puli qancha bo'ladi? 1200 bo'ladi, 200 to'kda, qolgani benzinda yuradi. Gibrid ekan-da? Polni to'kmas ekan. Yo'q. Bular gibrid chiqqan. Xudo xohlasa, aybi yo'q mashina aka. Narxini necha pul qilib berasizlar? Qo'lga tegadan. Endi o'tirib tursinmi, so'rab beraman-da narxini. Bo'ldi. Boshida ayvolaverasizlar. Bo'ldi. Yo'q, to'g'irlab olamiz. Narxi necha pul edi mana O'torjon aka? Assalomu alaykum. Aka, tinchmisiz? Madaniyat tinchmisiz? Noshkir rahmat aka. 47 ming kam bor. 47 ming kam bor. O'tib bergan joyi bor. O'tib bergan joyi bor. Telefon nomeri necha aka? 99 200 0001. 200 0001. Xudo xohlasa aloqa chiqsa o'tib berasiz. Yana qaysi mashina bor aka? Econox bor bizda. Animi? Aha. Uni ma'lumot qanaqa aka? 2023. 31 ming yurgan. Aha. 33 ming kam bor so'rayapmiz. Bular Ko'raversinlar. yoqilg'isi? Benzin. Benzin. Kraskasi? Kraskasi toza. Toza. Tonirovkasi bor, to'rtta yumshoq baloni bor. Narxi 33 ming. 33 ming kam bor. Kam o'tib berasiz bunga. O'tib beramiz aka, xudo xohlasa. Yana qaysi biri bor aka? Tracker bor. Ana tracker. Bu ma'lumot qanaqa? 2022. 2022. 93 ming yurgan. Propani bor, tonirovkasi bor, shumkasi bor, parogi bor, to'rtta yumshoq baloni bor. Tayyorlab qo'ygan Haligi haydovchi. nima qo'yish kerak bo'lsa hammasini qo'yilgan Hammasini, ekanda, ha. haligi olib minarlar xolosda egalari. Xudo xohlasa buni narxini necha pulga berasiz aka? 16,5 ming kam bor. 16500 kam bor. O'tib bergan joyi bor, xudo Bor, xohlasa. ha, xudo xohlasa. Siz aytgan nomerga hammasi aloqa chiqaveradi, hammasiga. Xudo xohlasa. Bo'lsin, kelishtirib beramiz aka, xudo xohlasa. Yana bormi mashina? Mana shu uchtasi. Uchtasi, xudo xohlasa. Aka, Alloh bozoringizni bersin, xudo xohlasa aloqa chiqishadi aka. Salomat bo'ling. Rahmat aka. Xo'p. Ma'lumotlar qanaqa aka? 2024. 38 ming yurgan, kraskalari toza. Yoqilg'isi? Benzin, gazonlamagan. Любой joyini ko'rsatib tekshirib olishadi. Muammosi yo'q mashinada, xudo xohlasa. Mashina muammosi yo'q, dokumentda ham hech qaytida. 12-chi pozitsiyasimi? Bu 6 Premier. 6 Premier. 14,5 ming kamaytirib beramiz buni. 14,5 ming o'tib beradigan joyi bor, xudo xohlasa. O'tib beradigan joyi bor. Telefon nomeri necha aka? 94lik 158 55 55. 55 55, xudo xohlasa aloqa chiqadi aka. Alloh bozoringizni bersin aka. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Azanga yaxshimi aka? Yangi son tinch ishlar bo'ldi. Avtomobillardan bormi aka? Bormi? Ma'lumot qanaqa ekan? 23 47 ming yurganda. 23 47 ming yurgan kraska. 47 ming yurgan, kraskasi toza. Tonirovkalar bor. Tonirovka bor, yumshoq balon, pult, oldi orqa fara. Tayyor holatda minishga. Narxi necha pul deysiz? Buni 14400 o'tdi. 14400. Aloqa chiqsa o'tib beradigan joyi bor. Kelishamiz. Telefon nomeri necha aka? 93 484 0008. 0008 bo'ldi. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozoringizni bersin. Rahmat aka, yaxshilik ko'rishaylik. Xo'p. Qiz. Qora sizdan ekanmi aka? Ha, bizdan aka. Narxi necha pul deysiz? 18800 ozgina kami bor. Ma'lumotlari? Ma'lumotlari 30 ming yurgan. Redline orqalari. O'zbekiston Redline bu? Ha, O'zbekiston Redline orqalari, rollari hamma joyda CD-lar. ABGRF bor, pon. ABGRF bor, pon. Buni bitta yumshoq baloni bor. Hop, kraskasi aka? Kraskasi top-toza. Yoqilg'isi? Yoqilg'isi benzin. Benzin. Mana o'qchi, o'q sizdanmi o'qi? O'q ham bizdan. 2020 59 ming yurgan Xitoy sborka. Bular 15,5 ming ozgina kam. 15,500 ga o'tib beriladi. Ha, to'rtta yumshoq balon, parollarni qo'yib qo'yilgan tayyor. Bu ham benzin holatda. Bu ham benzin. Narxi necha bildingiz? 15,5 ming ozgina kam. Bo'ldi. Telefon nomeri necha aka? 50 752 0001. Xudo xohlasa aloqa chiqsa o'tib beradigan joyi bor. Aloqa chiqishadi aka. Va Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Ha. Yo, men gapirib kelaman. Siznikimi? Necha pul ekan aka? Ma'lumot qanaqa ekanmi? Ma'lumot 21 ga 22 Xitoy sborka Redline, kraskalar top-toza. Zavodskoy Redline, 4 ta yumshoq balon, podnoshka, oldi kapot kirili, brend plyonka tortib qo'yilgan. Nuqsoni yo'q, xudo xohlasa. Tayyor ekanda, salon holatlari ham juda akkuratniy ekan. Juda ideal. Yurgani ham 8 ming, 8 ming yurgani ham kam hozirgi holatda. Narxi necha pul deysiz aka? Qo'lga tegadigan qilib ayting. Narxi bo'ladigan 16,5 ga beramiz. 16,500 ga. 16,500. O'qi ham sizdan? O'qi ham bizdan 23, kraskalar top-toza, 14 ming probeg, Premier pozitsiyasi, yumshoq balon, podnoshka, poli chexol. Chexolni ichi bagajga solib qo'yganman. Yangi chexoli ham. Oldi pol sferaga so'nzda ishlagan originallar tortib qo'yilgan. Kraskalar top-toza. Uni bo'ladigani 17100 ga beramiz. 17100 ga. Telefon nomeri necha aka? 97 255 25 55. 97 255 25 55. 25 55. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi aka. Holat juda ideal ekan mashinaning ikkitasi ham. Assalomu alaykum. Aka, o'zingiz yaxshimisiz? Xudoga rahmat. Sizlardan yaxshi? Voy, yaxshi. Sizdan ekanmi aka? Bizdan aka. Bir ma'lumotlar qanaqa ekan aka? Bunisi 23-yil, 210 taligi, 24 restyling bo'ladi. Qorasi 5 pullik. Qora 5 pullik bu salon rangi ham bir, ha? Bentley salon deydi. Bentley salon. Voy, Afrika ham ko'payib qoldi shaharda. Bu narxi necha pul deysiz aka? Hop, bunisi 34,5 mingdan o'tib beramiz. Bunisini 36 ming xudo xohlasa. Qora 0 pullikka 36 ming deysiz? Ha, 36 ming kelishiladi. Buni qancha yurgan dedingiz? Bu 10 ming yurgan. 10 ming yurgan. 10 ming yurgan, oldida kapot, ikkita krilo bron bo'lgan, faralar bron bo'lgan. Bamperlar 12 oy tonirovka rashina olib qo'yilgan, hali urilmagan. Ha, ruxsati bor, lekin urilmagan. Gap yo'q, bunaqasi bo'lmagan. Ha, yo'q, ha. Urib dokument yo'qlari bor, lekin bunaqasi bo'lmagan. Ruxsatini olinganda. Telefon nomeri necha aka? 91 183 07 77. Xudo xohlasa aloqa chiqishdi aka, Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Sog' aka, rahmat. O. Gentra. Sizdanmi aka? Bu ham bor ekan-ku, jigar. Assalomu alaykum. Aka, siz tinchmisiz? Buni ma'lumotlari qanaqa ekan aka? Aka yili 23, 20 ming yurgan, kraskasi toza, to'rtta yumshoq balon. Hop, gezi bor, 907 mejigar dominant pulti bor. Kraskasi toza mashina. Puli ideal. Ha, holatda yaxshi zo'r. Bunaqa yaxshi mashina narxini yaqin qilyapti. Aka 14 800 so'm. Barakasiga mayli, sunnatiga ozmoz o'tib berasiz. O'tib beramiz aka. Musa avtodan keldim deyishsa, Xudo xohlasa o'tib berasiz. O'tib beramiz. Mana-chi? Hop, ikkinchisi 21 ga 22, tex pasport 21. Hop, buni ham kuzovida defekti, kraskasi yo'q. Buni ham to'rtta yumshoq balon. Hop, pokolena metan gazi bor. Shu aka, qo'ygan narsalardan заводской holatda. Hop, buni puli aka 12 300, sunnatiga ozmoz o'tib beramiz. O'sha Musa avtodan keldim deyishsa, sizni hurmatingizdan Xudo xohlasa o'tib beramiz. Alloh aka. rozi bo'lsin, shunchalik hurmat qilib. Telefon nomerlari necha aka buniki? 90lik 551 55 52. 93lik 001 55 51. Ikkitasi ham ishlaydi, aloqada bo'lamiz. Bo'ldi aka. Alloh bozoringiz bersin. Salomat bo'ling aka. Xo'p, bo'ldi aka. Yaxshilik ko'rishadi. Xo'p, rahmat. Oho, mana mashinalarni qani. Sizlardan akami? Assalomu alaykum. Voy. Aka, sizlarimiz faqat voy emas, bag'lari ham bor ekanda, faqat inomarka emas deydi-ku. Bu ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2022-yil 67 ming yurgan. Kraskalar toza, Optra американка farasi bor, yumshoq baloni bor, tonirovka расширение si bor, pulti bor, subwoofer, усилитель kolonkasi bor. O, to'y o'tkazar akasida mashinada. Shunaqa. Narxi 12 800 dan o'tib beramiz. Dokument bo'laveradi. Dokument, ha, bo'laveradi. Hali gen. Yo'q, оформление. Оформление, ha. Bunisi aka? Bunisi 23 25 ming yurgan. Rangi qanaqa edi buni? Dark Moon Blue deydi buni. Dark Moon Blue, ha. Американка fara, tonirovka расширение, metan gaz. Ha. Yumshoq balon 908 pult. Ha, kraska toza. Ha, kraskasi toza. Bu 13 800. 13 800. Aloqa chiqsa, unutib beradigan joyi bor. Kelishiladi, tushib beradigan joyi bor. Yo'ndagi qorachi. Qora 23 14 ming yurgan. Buni ham yumshoq baloni bor, Optra американка farasi bor, tonirovka расширение si bor. Kraska? Benzinda, kraskasi toza, рихтовка si bor orqa крыло da. Ha, рихтовка qilingan. Рихтовка bor. Kraskasi toza. Bu 14 800. Narxi 14 800. U og'dagi ham siznikimi? Qanaqa edi? Monza bu. Monza. 2023 18 ming yurgan. Monza. Nechinchi yil dedingiz? 2023 18 ming yurgan, kraskalar toza, 1.5 атмосферный, экономичный, metan ham, propan ham tushaveradi, 80 ga ham yuraveradi. O. Endi 80 ni berib qo'ydi-ku, lekin Shunaqa. Ha, lekin benzin tanlamaydi. Benzin tanlamaydigan. Ha. Dani yo'lga chiqsa 5 ta 4 ta расход qiladi, shahar ichiga 8 ta, 7 ta расход qiladi. Rosa экономичный. Ro'zg'orbop mashina ekan-da. Shunaqa. Narxini nechi pul deysiz aka buni? Buni narxini 16,5 mingdan o'tib beramiz. O'tib beradigan joyi bor. Tushib beriladi, kelishiladi. Telefon nomer? 91lik 183 07 77. 07 77. Yana mashinangiz bormi yo'q? Tracker bor. 23. Bu Trackermi? 37 ming yurgan. Hop. 2023. 2023-yil 37 ming yurgan Premier. Kraskalari toza. Aha. Заводской holatda turibdi. Buni pulini yengilroq qilib beramiz. Bu zavod holatida turgan. Zavod holatda turibdi. 16 700 dan tushib beriladi. 16 700 ga o'tib berasiz. Qancha yurgan dedingiz? 37 ming yurgan. Yurgan ham qancha? Yoqilg'isi? Benzin. Benzin. Benzin yurgan. Ben o'sha nomerga chiqsa, xudo xohlasa aloqa chiqilaveradi. Kelishib, chiroyli narx qilib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Alloh bozoringiz bersin, yaxshilik ko'rishadi aka. Yaxshilik ko'rishadi. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Kraskasi toza. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 250 ming yurgan, kraskasi toza. Ikkinchi pozitsiya. Yoqilg'isi? Gaz, gaz, temir gaz. 7300 dan o'tib beriladi aka. Narxi 7300. Ko'p emas ama. Ha. Sunnatga o'tib berasiz. Ha. Dokumenti bo'laveradi. Bo'laveradi, generalniy ham, оформить ham bo'laveradi. Narxi nechi pul? Telefon nomeri nechi? 90lik 741 54 45. 54 45. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi aka. Xudo xohlasa bemalol. Alloh bozoringizni bersin. Rahmat aka, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Sizlardan ekanmi aka? Assalomu alaykum aka. Reklama qilib yuboraylikmi aka? Qo'yaylik. Qaysi qaysi aka? Bu bor, mana bor, mana bu bor. Ana anasidan birinchisi. Ha, ha. Ma'lumot qanaqa? 2019 158 ming yurgan. Bitta o'sha eshikning tagida kraskasi bor, moldan. Moldandan pastda. Ha. Boshqa toza. Toza. Yoqilg'isi? Metan, benzin. Metan, benzin. Boshqa ayb nuqsoni yo'q. Yo'q, boshqa hech nima. Narxi nechi pul deysiz aka? Narxi 9000. Kutimiz endi ozma-oz. Sunnatga o'tib berasiz, xudo xohlasa. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokumentda xohlagan dokument bo'ladi. Gen оформ bo'laveradi. Bo'ladi. Holati Hujjatlar ajoyib, xudo zo'r. xohlasa. Bo'li, chexollari bor, pulti bor. To'rtta baloni yangi. Manisi qanaqa ekan aka? Bunisi 2011 ga 25 kuzov bosilgan. Lukli mexanika bu. Lukli mexanika. Holati ideal holatda mashina, amerikanka Optra. Haligi. Toza ko'ri, to'rtta balon yangi. Taka bo'lsin, sut bersin degan ekanda bu. Mashina maza qilib minadigan mashina. Uni narxi nechi pul deysiz aka? Buni 8000 ga o'tib beramiz. 8000 ga o'tib beriladi. 8000 ga o'tib beramiz. Mana shu aka bunisi. Bunisi 2010 98 ming yurgan, kraskasi toza. Bir qo'l mashina. Buni ham 8000 deyamiz, o'tib beramiz. Buni ham o'tib berasiz, xudo xohlasa. Undagisi ham sizdanmi? Narigisi 2011 unisi. 149 ming yurgan. Hop, yo'ndagi Lacetti 2011 dedingizmi? Ha, 2011-yil. Kraskasi top toza, petnosi ham yo'q. 149 ming yurgan. U ham 8 ming kami bor. 8 ming kam bor. Shunday o'tib berasiz, xudo xohlasa. Dokumentlar muammosi yo'q, hammasi bo'ladi aytilgan. Hammasi aytgan hujjatlari bo'ladi. Telefon nomeringiz aka? 90 261 1188. 90 261 1188. 88 bo'ladi aka. Xudo xohlasa aloqa chiqadi, Alloh bozoringizni bersin aka. Rahmat, salomat bo'ling. Ha, bo'pti. 217 ming yurgan, holati zo'r, xohlagan hujjat bo'ladi, generalnisi generalni, оформisi оформи, dokumentda muammo yo'q. Yoqilg'isi? Metan, benzin. Buni 7 ming deyamiz, o'tib beramiz. 7 ming o'tib berasiz. Telefon nomeri o'sha nomerga aloqa O'sha chiqasiz. 90 261 1188. Bo'ldi aka, Alloh bozoringizni bersin. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Aka, sizdan akam? Mazangiz yaxshimi aka, yaxshimisiz? Yil nechi aka buni? 23 aka, 22 23. Yurgani 20 ming aka. 20 yurgan kraskasi. Kraskasi top toza aka. Yoqilg'isi? Benzin. Benzin o'zida. O'zida. Xudo xohlasa. Kraskasi toza, ishonchli, ha? Muammosi yo'q. O'zinglar mingani. Keyin chiqaveradi aka, o'zim nomimdan. Gen ham оформdan muammosi yo'q dokumentda ham. Muammo yo'q aka. Balonlar holati yaxshi. Yangi balon aka, to'lovi ham. Zapaskalari bor. Narxini nechi pul qilib berasiz aka? 12 ming deyapmiz, kam bor aka, so'raveradi. 12 ming. Yaqin qilib ayting aka, mana qo'lga tegadi. Yaqin aka. Yaqin 12 ming yaqin. Telefon nomeringiz aka? 99lik 752 58. 99 752 52 88. Xudo xohlasa bo'ldi. Yana qaysi mashina bor? Yo, mana shu xolos. Bo'ldi aka, Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling, yaxshilik ko'rishadi. Xo'p aka. Oq mexanika. Assalomu alaykum. Akajon, mazangiz tinchmi? Sizlardan akammi aka? Ano, Nexia 3 ma'lumotlarni aytib bering aka. Nexia 3 oq aka, 35% kraskasi bor, old orqa pechat. Bitta kirlab teshigida bor. Yurgani 280 ming yurgan aka, 6900 dollarga berib yuboramiz. Naqd. Yoqilg'isi? Benzin gaz. Benzin gaz. Anaqa qolgan joyda muammosi yo'q, ishlari yo'q, xudo xohlasa. Yo'q, rasxod yo'q mashina aka. Orqada ham. Mana shu bu ham sizdanmi? Ha, bu ham bizdan. Buni ma'lumotni aytib bering aka. Bunimiz ham 2018 aka. Buni ham 30-35% kraskasi bor, 120 ming toza yurgan. Buni ham metan gazlari bor. Balonlar holati yaxshi ekan. Archa balonlar aka. Buni ham 7300 ga barakasiga o'zimiz o'tib beramiz. Sunnatga o'tib berasiz. Dokumentlarchi, dokument qanaqa bo'ladi? Generalni beraveramiz aka. Generalni beriladi. Muammosi yo'q dokumentlar. Buchi, bu ham sizdanmi? Bu ham bizdan aka, Lacetti. Bu 2013 120 ming yurgan, toza kraskasi, umuman kraskasi yo'q. Yoqilg'isi? Buni shumka bo'lgan, usuli, yoqilg'isi aka benzin gazda yuradi. Tayyor mashina. Buni aka 7,5 mingga naqdga beraveramiz. Variantlar ham bor hammasiga. Ina barterlar ham bor. Barter ham bor, 50-60% puli bo'lsa, muammo qilib berasiz axir. Beraveramiz aka, 1000 2,5 ming puli bo'lsa ham qilib beraveramiz. Telefon nomeringiz aka? 91lik. 91lik. 181 08 18. 181 08 18. Xudo xohlasa aka, aloqa chiqadi, Alloh bozoringizni bersin aka, rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum. Akacimiz. Mahmudjon keling o'tdi. Keling aka. Assalomu alaykum. Akacimiz, yaxshi tinchmi? Mana yaxshi tinchmisiz? Xudoga shukr, rahmat aka. Sizlar akam bo'lgan bular? Ha, bizdan. Ma'lumotni aytib bering aka buni. 2014. Keling, o'sha olayim. Ha, o'sha muammo. 2014. 400 ming oshiqroq yurgan. Hop, dunyo kezganding. Ha, dunyo kezgan, ishlatilgan. Ko'cha ko'rgan, haqiqiysi. Ha, holatlar juda zo'r. Xudo xohlasa holatlar zo'r. Bir yevrosi. Motorlar yangi qilib qo'yilgan. Kraskasi 20% bor, 102 mana. Betlarda. Bolalar toza. Bolalar yaxshi holatda. Yoqilg'isi? Metallar bor. Ruxsatlari. Narxini necha bilasiz aka? Narxini 6.5 kelishtirib beramiz. 6500 dollarga qilib berasiz. Kamaytirib beramiz. O'tmana joyi bor. Bu ham sizdanmi? Bu ham bizdan. Xo'p. Bu diskalar qarang, ne bishnik va diskalar. Diskalar endi ishqoslikka qilingan, o'zimizda. Hobbi ekanda. Tanlangan. Bilamizdan. Ha. 2006 koreyskiy. Ha, koreyskiy. 560 ming yurgan. Motor hadoyli do'xolasi zo'r, qaratib qo'yilgan. Shumkalar qilingan. Gentra sidina qo'yib qo'yilgan. Qiziydigan sidinami? Magnitofonda yo'q. Qizimaydigan yangicha. Detal, mana krilo bilan, mana ishida ner kriloda kraskasi bor. Buni 5.5 ming sunnatiga o'tib beraman. 5500 ga o'tib bergan joyi bor, xudo xolasa. U ham nergisam sizdanmi? U ham bizdan. U 2011. U 2011. Ha. Xo'p, holatlari 35% kraskasi bor. 35%. Diska, archa, bolon. Ha, bolon molonlari. 1.8 motor, 374 ming yurgan. 374 ming. Konditsionerlar bor. Motorlar yog' yemaydi. Holati zo'r. Holati zo'r. Rasxod qilmaysiz, olasiz, minasiz xolos. Ha. Ha. Gazga ham, benzinga ham yurib turgan. Buni narxi necha? Buni 5800 barakasiga yozmos kelishamiz. 5800 o'tib bergan joyi bor, xudo xolasa. O'tib bergan joyi bor. Xudo xolasa hammasini chiroyli narx qilib. Telefon nomeri necha aka? 93lik. 93lik, ha. 156. 156. 4012. 4012. Xudo xolasa aloqa chiqsa sunnatga o'tib berasiz aka. Alloh bozorini bersin, salomat bo'ling aka. Yaxshilik ko'rishaylik, ha. Bozorni qara. Va mana. Hop. Numeri 8 millionga elingan. O 700 ming. Ra, ra. Assalomu alaykum. Sizdan ekanmi aka? Tinchmisiz? Ma'lumotni ayta olasizmi aka? 2004, 440 ming yurgan. Kelishovniki, Yanqorg'ordan Kelishov. O'zimizniki. Kraskasi? Kraskasi va tomdan pastini qildirilgan-da ilgari. Minadigan mashina. Ro'zg'or bor. Ro'zg'or bor. Kam rasxod. Uydan turmab shuni yuritaverasiz, pultini besib qo'ysangiz. Muammosi yo'q haqida. Chiqing usta deb kutib turadi. Buni narxini necha bilasiz aka? Narxini yaqinroq aytaymi? Yaqin qilib ayting. 3800 dollar. 3800 dollar. 2004. 2004 yili. Telefon nomeri necha aka? Telefon nomerim 95lik. 774 81 89. 81 89. Aka xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Bozorga bersin. Salomat bo'ling aka, rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum. Akajon, madaniyatchimi? Sizdan ekanmi aka? Buni ma'lumotlar qanaqa aka? Ma'lumoti 2014-yil. 155 ming yurgan probega. Xo'p, bitta kapoti almashgan. U ichlari toza mana. Ha, usitillar kalta yemaganmi? Yo'q, yo'q, yo'q. DTP bo'lmagan. Shu kapoti almashgan xolos. Qolgan hamma joyi toza, xudo xolasa. Yoqilg'isi? Yoqilg'isi temir 2032-yilgacha. Oho. Usili metan. Muammosi yo'q. Motor anaqalar, korobkalar yaxshi, rasxodi yo'q, yurishi zo'r. Yaqin qilib aytingchi akam. Musa avtodan kelin deyishadi, xudo xolasa aloqa chiqishadi. 5000 deylik. 5000. Telefon nomeri necha akam? Telefon xo'p, 50 kodli. 50 xo'p. 030 030 27 00. 27 00. Xudo xolasa aloqa chiqadi aka. Salomat bo'ling, yaxshilik ko'rishadi. Dokument qanaqa? Muammosi yo'qmi? Dokument gen Dokumentda оформить bo'lsa yaxshi-yu. Оформить bo'lsa yaqinlar bo'lsa mayli generalni kelishamiz. Telefon qilsan gaplashamiz. Bo'ldi. Aka salomat bo'ling, yaxshilik ko'rishadi aka. Xo'p, bo'pti. Xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akachim, sizdan ekanmi akam bu? Bizdan. Ma'lumot qanaqa ekan akam buni? 2011. Aha. Probegini bilmayman, hozir ko'ramiz. Probeg dunyo kezganmi? Yo'q. Ha. Qancha yurgan ekan? 300 ming yurgan ekan. 300 ming yurgan. Shu orqa tomonlarda kraskasi bor bir 10%, 10%, 15%. 4600 kami bor. 4600 o'tib beradi. Yil necha dedingiz? 11. 2011. Yoqilg'isi? Gaz. Aha. Benzin 1.6 motor. 1.6 motor. Rasxodi yo'q, motor rasxodlari yo'q. Motor rasxodi yo'q motorlarning. Motorda rasxodi bor ozgina. Ha. Qolgan joylari, xudo xolasa, zo'r. Yaxshi qolgan joyda. Ko'rsatib, bilib, minib, ko'rib olish kerak. Muammosi yo'q, ala. Kraskasi qayda toza dedingiz? Orqada bor. Aha. Nari tomon orqa kirlovda bor. Kichkina kirgan joyi. Telefon nomerini necha aka? 91lik. 91. 365 44 45. 44 45. Narxini oxiri bo'ladigan oxiri. Yani kelishaysiz-chi. Bizga ham omonat, ana biror nomerini beribdi. Ha, egalar nomerlari bor. Egalar nomerlari. 4600 dedingizmi? Ha. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozorini bersin. Rahmat, salomat. Mashinaga omad. Xo'p, aka, rahmat. Qani mashina, qani mana mashina. O'shalarga. Bu mana kimdan ekan mana mashina? Assalomu alaykum. Sizdanmi aka mashina? Assalomu alaykum. Akajon, sotiladimi? Bir ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2013-yil. Aha. 440 ming yurgan. Aha. 4,5 ming deyapti. 4500. Ha. Kraskasi qanaqa? Kraskasini bilmaymiz endi. Olganmisiz? Yo'q, yo'q. Birov-nikida. Ha, sotib olibsiz. Qarindosh. Ha, ha. Sotib beryapti xolos. Yoqilg'isi? Gaz, benzin. Gaz, benzin. Ana motor, motorlar rasxodlari? Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Xudo xohlasa muammosi yo'q. Telefon nomeri necha aka? 93lik. Hop. 676. 676. 80 96. 80 96. To'g'ri, aka aloqa chiqishadi. Dokumentlar qanaqa bo'ladi aka dokumentlar? Любой dokument qilib beramiz. Keyin afan bo'laveradi. Aka salomatmi? Yaxshilik ko'rishadi. Assalomu alaykum. Aka. Masalan, yaxshimisiz? Mashina sizlar ekan? Bu sotildi aka. Sotildimi mana? Jetavr necha? Jetavr 90 plus. Aha. Necha pulga ketdi? 36 ming yurgan, 23 mingga sotildi. 23 mingga sotildi. Baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi. Yana bormi mashina? Dillerda olingan. Tracker bor 10 ming yurgan. Tracker Redline 24 10 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi toza, salon holatda. Yoqilg'i? Benzin hech nima qo'yilmagan. Ha, qani salondan chiqqan bo'lsalar. Uni narxini necha bilasiz aka? Narxini 19 mingga bo'lsa beramiz. 19 ming? Yondagisichi? Yondagisi Premier. Tracker Premier. Tracker Premier 23 yili 46 ming yurgan. 2023? Orqa kapot o'zida, narxini bo'ladigani 16300 ga beramiz. 16300 ga. Yumshoq bola, tonirovka ruxsat, podnoshka, kovrigi bor. Hamma narsa qo'yilgan, tayyor. Tayyor, ha. Ada Cobalt ham sizniki? Cobalt yangi. Cobalt qanaqa ekan Cobalt? Cobalt MCM Style 2026 kuzov. Olgan odamga notarsini tekin qilib beramiz. Ha, notarsi tekin bo'ladigani 13200. 13200. Yangi mashina ekan hali. Endi chiqadigan ekan yaqinda. Shu 26 ga 26 ham qilsa bo'ladi. Ha. Telefon nomeri necha aka? Telefon nomeri 94 722 45. 722 45. Aka, Alloh bozorini bersin, yaxshilik ko'rishadi aka. Salomat bo'ling. Rahmat aka. Mana xudo xolasa 14 dekabr kungi obzorlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Xudo xolasa yana mashina narx-navolar bilan tanishtirib boramiz. Bizda real narx-navolar bo'ladi akalar.